savol ayollarni ulug'lash ularni ehtirom qilish xususida islom dinida qanday ko'rsatmalar bor azizlar barchalarimizga ma'lumki islom dini inson zotini nihoyatda ulug'laydi alloh subhana va taolo yaratgan borliqdagi eng ulug' zot inson ekanligini islom qayta qayta ta'kidlaydi shu bilan birga ayol kishini e'zozlashni yanada yuqoriroq qo'yishga islom ta'limotlarida harakat qilinadi shuning uchun ayollarga yaxshilik qilish ayollarni hurmatini joyiga qo'yish ayollarga nisbatan beparvo bo'lmaslik ma'nolari ham qur'oni karimda ham payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning hadisi shariflarida qayta qayta ta'kidlanadi alloh subhana va taolo qur'oni karimning niso surasida mo'min musulmon erkaklarga xitob qilib ularning xotinlari bilan ayollar bilan bo'ladigan muomalasini bayonida vaashiruhuna bil maruf degan ya'ni ayollar bilan yaxshilikcha muoshara qilinglar hayot guzaron qilinglar kechiringlar barcha ishlaringiz ular bilan bo'ladigan muomalada yaxshilikka bino qilingan bo'lsin deganlar va shuningdek payg'ambarimiz alayhissalotu vasalom ko'p hadislarida ayollarga alohida e'tibor bilan ehzoz bilan ehtirom bilan muomala qilishni qayta qayta takrorlaganlar buyuk vatandosh muhaddislarimizdan imomi abu isa termiziy roziyallohu anhu rahmatullohi alayhi abu xurayra roziyallohu anhudan bir hadis sharifni rivoyat qiladilar unda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilarki akmalul imanan ahsanuhum va aytadilarkir mo'minlarning iymoni eng mukammali xulqi go'zal bo'lganidir deydilar payg'ambarimiz endi en sizlarning ichingizdan eng yaxshilaringiz ayollariga eng yaxshi bo'lganlardir dedilar demak mo'min musulmonlar jamoasi ichida eng yaxshi odam kim degan savol qo'yilib shunga javob izlansa mo'minlarning eng yaxshisi bo'lishga nomzod axtariladigan bo'lsa ayollariga eng yaxshi bo'lgan kishini birinchi nomzod qilib ko'rsatilar ekan ya'ni mo'minlarning eng yaxshisi ayollarga eng yaxshi bo'lgani bo'lar ekan haqiqatdan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning vaqtlarida ayollar jaholat botqog'iga botgan jamiyatda xorlanib inson o'rnida ko'rilmay turgan bir paytda mana bundoq shiorlar bilan chiqilgan va shunga amal ham qilingan mana payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan imomi abu dovud rivoyat qiladilar u kishi abdulloh ibn abi zibob degan sahobiylardan rivoyat qiladilar bu yerda aytilishicha bir guruh ayollar kelib payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni xonadonlariga onalarimizga erlaridan shikoyat qilishgan ekanlar ularga qo'pol muomala qilayotganliklari va ularni erlari urayotganligi to'g'risida shikoyat qilishgan ekan shunda onalarimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga bu shikoyatlarni yetkazganda payg'ambar alayhissalotu vassalom turib ko'pchilikni oldida xutba so'zlab aytgan ekanlarki ya'ni bayti muhammad ayollari huzuriga ayollar kelib shikoyat qildilar erlari ularni urayotganligi to'g'risida arz arzdod aytdilar bilib qo'yinglar ana o'shalar ya'ni xotinini uradiganlar yaxshilaringiz emas ya'ni kim xotinini ursa xotiniga qo'pol muomala qilsa qattiq tegsa noo'rindan ana o'sha odam mo'min musulmonlarni yaxshisi bo'la olmas ekan mana bu ma'noni juda yaxshi bilib olishimiz lozim bo'ladi doimo ayollarga demak yaxshi muomalada bo'lish kerak onalarimizdan birlari aytadilarki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam umrlari bo'yi ayollardan birortasiga na qattiq muomala qilmaganlar na qattiq so'z aytmaganlar modomiki muhammad ummatidanman degan davomiz bo'lar ekan u kishidan o'rnak olishimiz lozim ekan demak ko'p narsalar qatori ayollarga bo'ladigan muomalada ham u zotdan o'rnak olishimiz lozim bo'ladi va ko'p ahkomlar qatori mana shu hadislarda kelgan ma'nolarga erishish uchun harakat qilishimiz mo'min musulmonlarning eng yaxshisi bo'lay desa ayollarga eng yaxshi bo'lish ma'nosini o'zimizda mujassam qilishimiz mo'minlarni yaxshisi bo'lmay qolishdan qo'rqadigan bo'lsak ana ularni urmaslik so'kmaslik ma'nolarini o'z hayotimizga tatbiq qilishimiz lozim bo'ladi